Yurtimiz tinchligi va xalqimiz farovonligi yo'lida xizmat qilgan 90ga yaqin faxriy generallarimizning hayoti va faoliyati haqidagi ma'lumotlar ushbu el yurt osoyishtaligi generallari kitobida to'plangan bo'lib, bugun Ichki ishlar vazirligi va O'zbekiston jurnalistlari uyushmasi bilan hamkorlikda O'zbekiston milliy matbuot markazida Ichki ishlar vazirligi Postan Napasto va Qalqon Shit birlashgan tahririyatlar tomonidan nashr etilgan xuddi shu kabi 8ta kitoblarning taqdimot marosimi bo'lib o'tdi. Respublikamiz matbuotining Otaxon nashrlaridan bo'lgan Postda Napastu gazetalari ichki ishlar organlaridagi izchil islohotlarni yoritish, xodimlarimizning siyosiy, huquqiy va ma'naviy ma'rifiy bilimlarini oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi. El yurtimiz tinchligi va osoyishtaligini ta'minlash yo'lida xizmat qilayotgan ichki ishlar organlari xodimlarining hayoti va faoliyati, sohada qabul qilingan me'yoriy hujjatlarning mohiyati, ichki ishlar organlarining jamiyatda tutgan o'rni, maqsad hamda vazifalarini yoritib berish orqali Postda Napastu gazetalari ichki ishlar xodimlarining chinakam ma'naviy ma'rifiy hamrohiga aylangan. Bu kitoblarimiz 1 yil vaqt ketdi bizani. Mana ijodiy jamoamiz bilan birga ishchi guruh bu kitoblarni chop etishga jonbozlik ko'rsatdi va 1 yil davomida mana shu kitoblarni nashr etishga tayyorlandi va keng o'sha ommaga taqdim etildi. Joylardagi ishlar organlari bo'limlariga jamiki butun respublika bo'yicha tarqatildi, bepul tarqatildi. O'ylaymizki, mazkur kitoblar vatanimiz tinchligini saqlashga kamarbasta ichki ishlar organlari xodimlarining ma'naviy ma'rifiy bilimlarini oshirishga hamda yosh avlodni ona vatanga sadoqat ruhida tarbiyalashga xizmat qiladi.